Bismillahir Rahmanir Rahim 10-chi darsga kelgan ekanmiz. Asnaful mabniyati mabniyning turlari. Wa minal mabniyi jami'ul hurufi mabniylardandir barcha harflar. Ikkinchisi va kazal af'alu ma'al mudari'a. Muzoriyadan tashqari fe'llar. Xuddi shuningdek, muzoriyadan tashqari bo'lgan fe'llar. Wa alfazun minal asma'i yusamma ba'daha bid-dama'iri ka ana wa anta wa huwa. Va ismlardan shunday lafzlarki, ularning ayrimini zamirlar deb nomlanadi. Masalan, kamana kabi, ana men degani, va anta sen degani, huwa u degani. Va ba'daha bil asma'il mafsulati va ayrimini ismi mafsula deb ataladi. Kallazi xuddi man allazi shundayki, shunday erkakki, vallati shunday ayolki. Allazi bu muzakkar, allati bu muannas. Va ba'daha fi asma'il isharati bi asma'il isharati ka hadha wa hadhihi hani isbilan faqat va yana ayrimi ismi ishora deb ataladi xuddi mana kaza bu degani va hadhihi bu degani buni ismi ishorani o'zbekcha tarjima qilsak ko'rsatish ismlari hadha bu ko'rsatyapman yonimdagi turgan shaxsga bu desam demak ko'rsatayotgan bo'laman shuni ko'rsatish ismlari deyiladi Arab tilida esa asma'ul isharat, ismu isharatin deyiladi. Xo'p. Va ba'daha bi asma'ish sharti, ya'ni ayrimi shart ismlari deyiladi. Kaman va mahma. Kaman man kimiki, mahma nimaiki. Bu shunday shunchaki matn edi. Bularni inshaalloh yana batafsil tushuntirib o'tamiz. Alimta annan kalimati laysat kulluha mabniyatan wala kulluha mu'rabatan bal minha ma huwa mabniyun wa minha ma huwa mu'rabun Alimta shuni bildingki albatta kalimalarning barchasi mabni ham emas va barchasi mu'rab ham emas balki ularning orasidan mabni bor va yana ularning orasidan mu'rabi bor Chinali ya'ni aytayaptilarki barcha kalimalarni ham mabni deya olmaysan va yana barchasini ham murob deya olmaysan. Orasidan mabniysi bor va murobi bor deyaptilar. Ani endi va sabaqa laka annal kalimati salasatu anwa'in va yuqoridagi darslarda sendiga shu narsa o'tdiki, ya'ni shuni bilib oldingki deyaptilar. Kalimalar, ya'ni so'zlar 3 turli bo'ladi. Af'alun birinchi fe'llar va asma'un ikkinchi ismlar va hurufun uchinchi harflar. Buni avvalgi darslarda o'tdik. To'g'rimi? Xo'p, umumiy qilib aytayaptilarki, kalimalarning barchasi ham mabni emas va barchasi ham murob emas, balki ularning orasidan mabni bor va yana ularning orasidan murobi bor, deyaptilar. Ani endi yuqoridagi darslardan shuni bildingki, deyaptilar. Arablar ishlatadigan so'zlar 3 qismga bo'linadi. Birinchisi fe'llar, ikkinchisi ismlar, uchinchisi harflar, deyaptilar. Xo'p. Ani endi ammal harufu fa kulluha mabniyatun. Ani endi harflarga kelsak deyaptilar. Birinchi harfdan boshlayaptilar bizga oson bo'lishi uchun. Ammo harflarga kelsak, ularning barchasi mabni bo'ldi. Qayerda harf kelsa, siz mabni deya berasiz. Faqat u qaysi harakatga mabni? Fathagami, kasragami, zammagami? Ya'ni agami, ugami, aga, igami. Wa hiya khamsatu aqsamin wa u ya'ni harflar 5 qismdir. Nima jihatdan, nimani e'tibori bilan 5 qism? Masalan, olma rangi e'tibori bilan bo'linadi. Biri yashil, biri sariq, biri qizil, to'g'rimi? Ana endi harf nimani e'tibori bilan 5 qismga degan savol bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda harfda ala harfda arab alifbosidagi harf nechta ishtirok etgan? Buni mana yana ham tushunarli bo'ladi. Ya'ni bitta harf keldi, ana shu harfda arab alifbosidagi harf nechta? Ana shuni e'tibori bilan 5 qismga bo'linadi. Birinchisi uhadiyatun bittali. Ya'ni arab alifbosidagi bitta harf ishtirok etgan harf. Kal hamzati hamza kabi, wal ba'i ba, wat ta'i was sin wal fa'i sin fa kabi, wal kafi kaf, wal lam wal wawi lam wa waw kabi. Bu yerda arab alifbosidagi ismlarni aytayaptilar. Asafara Ibrohimu masalan, mana nahvu masalan, asafara Ibrohimu. Ibrohim safar qildimi? Mana hamzaga misol. Mana hamza a fatha fathaga mabni bu bitta harf to'g'rimi
mana uhadiyatun bitta harfli deyaptilar. Harf 5 qismga bo'linadi. Nima jihatidan? Unda nechta harf ishtirok etganligi jihatidan. Birinchisi uhadiyatun bittalik mana. Hamza. Hamza fathaga mabni deyiladi. Asafara Ibrohimu. Ibrohim safar qildimi? Misi bor-ku. Agar bu hamzani olib tashlasam, ani safara Ibrohimu desam, Ibrohim safar qildi bo'ladi. Ani endi undan oldin ani olib kelsam, asafara Ibrohimu desam, Ibrohim safar qildimi degan savol bo'ladi. Keyingisi katabatu bi qalamika qalaming bilan yozdim. B. Mana bi degan bilan degani. Bu kasraga mabni. Mabniyun alal kasr. Kasraga mabni. Mabni ya'ni kasrada qotib qolgan, o'zgarmaydi. Doim bi bo'lib keladi. Boshda keladimi, oxirda keladimi? Tushunali? Mana bu buyoqqa o'tib qolsa ham bi bo'laveradi. Asosiysi B'ni isi bilan o'qiymiz. Keyingisi, endi T'ga misol berishlari kerak. Xorajatil jariyatu va satarji'u. Joriya chiqdi va tezda qaytadi. Ya'ni qaytadi demoqchilar. Xo'p, bu yerda T'ga misol mana buni aytaylik. T zammaga mabni. Katabtu men yozdim. Kataba u yozdi bir erkak kishi. Katabtu men yozdim bo'ladi. T uga mabni bo'ldi. Mabniyun ala dommati, zammaga mabni deyiladi. Xo'p, joriya chiqdi va qaytadi. Bu yerda singa misol mana s fathaga mabni. Sa. Tushunali? Dakhala inda sultoni al-ulama'u fal-umara'u. Mana sultonning, podshohning huzuriga olimlar kirishdi. So'ngra esa keyin esa qo'mondonlar, amirlar kirishdi. Xo'p, bu yerda nima bor bizda? F mana. Fga misol mana. F. Keyin degani. Xo'p, bu yerda F fathaga mabni. Tushunali? Mana bitta harf. Ya'ni arab alifbosidagi bitta harf ishtirok etgan. Shuning uchun uhadiyatun deyaptilar. Keyingisi al-ilmu kan-nuri, ilm nur kabidir. Mana Kga misol. To'g'rimi? Xo'p, keyingisi al-aqibatu lakum, oqibat sizlar uchundir. Mana lni tepasida a bo'lish kerak. Fathaga mabni bu. Tushunali-ya? Xo'p. Bu oqibat sizlar uchundir. Xo'p, keyingisi tasuduna bil ilmi wal adabi, ilm va odob bilan sharafli bo'lasizlar, deyaptilar. Xo'p, bu yerda nima ekan? Nima qolib ketdi bu yerda? Vav qolib ketdi mana. Va degani mana. Bularni nega aytyapmiz? Bu nahv ilmi nega o'rganiladi? Bu qoidani o'rganib olganingizdan keyin inshaalloh katta-katta kitoblarga tushganingizda bu harakatlar bo'lmaydi. A, i, u, fatha, kasra, zamma bo'lmaydi. Siz mana shu qoidani bilasiz. Masalan, hamza mana asafara fathaga mabni bo'ldi. Bu yerda masalan katta-katta kitoblarda harakati bo'lmaydi. Buni siz qoida bilganingiz uchungina o'qib ketasiz. Tushunali? Masalan, mana katabtu degan mana harakat bo'lmaydi katta kitob. Katta-katta kitoblarga tushganingizda o'zingiz aytib ketasiz katabtu, chunki men o'rganganman buni qoida bilan deysiz. Mana B'da ham bi qalamiki qalaming bilan de ham harakati yo'q bo'lsa qanday o'qiysiz? Siz qoidani bilasiz. Bi mabni nimaga mabni? Kasraga. O'zingiz harakatni qo'yib ketaverasiz. Satarjiyoda ham fal ulama dudi ula fal umara udagi f'da ham lakum degi la'da ham vavda ham val adabi degi vada ham. Xo'p, ikkinchisi vasul va sunaiyatun, ya'ni ikkitali. Al bu aniqlik artikli deyiladi. Am yoki an moq in agar balki qoda dar haqiqat balki ehtimol gohida lav agar farazan hal mi ya'ni bozorga borasanmi degandagi mi nahvu masalan mana aqoribuni safaru am ba'idun safar yaqinmi am yoki uzoqmi bu yerda mana as-safaru degi alif lomni misol qilib keltiryaptilar bular doim mana shunday holatda keladi ya'ni endi buni lom shamsiya lom qamariyada bilsangiz kerak. Lom shamsiya lom qamariya qoidalari borka, bor-ku. Lam tepasida sukun kelsa sukun bilan o'qiladi. Sukun bo'lmasdan mana bunday holatda kelsa sukun o'qilmaydi-da, s'ga o'tib ketiladi. Ani endi bu harakatlar qo'yilgan. Harakatlar qo'yilmagan paytda u lom shamsiya lom qamariya harflarini albatta yodlab olishimiz kerak. Am mana sukunga mabni bo'ldi. Mabniyun ala sukuni, sukunga mabni, ya'ni sukunda qotib qolgan deyiladi. Keyingisi ba'idun uzoq degani.
Yasirruni an ta'uda, seni qaytishing meni xursand qiladi. Mana an qaytishing, qaytmog'ing. Mana bu yerda an, mana misol beribdilar. In tarham turham. Agar mana inga misol. Agar rahim qilsang, turham rahim qilinasan. Kengsi lam. Lam yazhab Yusufu bal Ibrohimu. Yusuf bormadi, balki Ibrohim bordi. Mana bu yerda bal. Bal balki degani. Bal masalan katta-katta kitoblarga tushganingizda inshaalloh harakati yo'q bo'ladi. Mana bunday bo'ladi. Siz qayerdan bilasiz buni? Bal qilib o'qiysizmi, bil qilib o'qiysizmi, bul qilib o'qiysizmi yoki bali qilib o'qiysizmi? Siz mana shu qoidani bilganingiz uchun bal qilib o'qib ketaverasiz. Xo'p, qodi. Mana bu yerda mana qodi. Qada o bor, ya'ni a o'zi o'ga aylanib ketadi qin tepasidan. Keyin dedi sukun bor. Qodi shahadatul qitora. Poyezdni ko'rib bo'ldim degani mana. Qodi harakati bo'lmasa, siz qoidani bilasiz. Mana durusun nahviyada o'rganib olgansiz. O'zingiz qo'yib ketaverasiz. Xo'p, law ansafannasu istaroha alqodi. Farazan agar insonlar insof qilganlarida edi, qozi rohatlanardi, dam olardi. Law mana harakati bo'lmasa ham katta-katta kitoblarga tushganingizda o'qib ketaverasiz law qilib. Kengisi hal ja'al mi'adu va'da qilingan kun, va'da qilingan kun keldimi? Hal mana mi degan. Xo'p, kengisi endi sulah va sulasiyatun ushtalik. Ka iza agar ala ogoh bo'ling, ilaga inna albatta saufa. Tezda, yaqinda, ala gada ustida, layta koshkida. Qaniydi. Na'am ha nahwu ana endi misollarni keltirib o'tamiz deyaptilar. Masalan, zonantu mughoiban iza huwa hadirun. Men uni yo'q deb o'ylagandim, u hozir ekan, u bor ekan. Mana bu yerda mana iza. Ushtaliya mana. Hamza bor, za bor, keyin mana alif bor, iza uchta harf. Uchta harf ishtirok etayotgan, ya'ni arab alifbosidagi uchta harfni olib kelindida, keyin nima harf kalima yasaldi. Buni avvalgi darslarda aytib o'tilgani. Xo'p. Huwa hadirun, u hozirdir mana. Huwa u degani. Ala inna asbabal ghina lakasirun. Ogoh bo'ling, albatta boylikning sabablari lakasirun ko'pdir. Mana ala ogoh bo'ling. Inna mana inna harakati bo'lmasa ham o'zingiz qo'yib ketaverasiz. Chunaliya kengisi saufa taro yaqinda ko'rasan mana saufa yaqinda ko'rasan 1 2 3 mana 3 ta harf ishtirok etyapti bu harfda xo'p laytali qintoron minaz zahabi qaniydi men uchun tilladan qintoron bu 45 gram 45 gram bir tilla bo'lsa deb orzu qilyapti. Xo'p, bu yerda mana layta. Mabniyun ala al-fathi. Fathaga mabni, fathaga qotib qolgan deyiladi. Kengisi. Na'am, javoban liman qala atunfiquhu fil khayri. Uni yaxshilikka ishlatasanmi degan kimsa uchun javobingiz ha degandik. Mana na'am ha degani bitta, ikkita, uchta harf ishtirok etyapti. Buni sulasiyatun deyiladi. Mana asosiysi bu kalimalarni, bu so'zlarni keltirib o'tilyapti. Siz har bittasini harakatini bilib olishingiz kerak. Masalan, nini tepasida a, ayni tepasida a, mida sukun. To'g'rimi? To'xtatish belgisi. Mana shu o'rinda siz harakat bo'lmasa ham, lekin siz bu kalimani yodlab olgansiz. Harakatsiz bo'lgan, harakatsiz berilgan taqdirda ham na'am deb o'qib ketaverasiz. Mana shunisi asosiysi. Tushunarlimi? Mana ala, ila, inna chunaliya. To'rtinchisi va rubaiyatun to'rtta harf, ya'ni arab alifbosidagi to'rtta harf ishtirok etgan harf deyaptilar. Ka izma har vaqtiki illa magaram mustasno. Magaram illa imma yoki imma bu yerda amma bo'lish kerak menimcha. Hop, hozir yozaylik. Hop, ammo degani hatta hatto ka anna go'yoki la'alla qanida la'alla ehtimol shoyatki degani nahvu izma tata'allam tataqaddam xo'p har vaqtiki ta'lim olsang
rivojlanasan, peshqadam bo'lasan, qachonki ta'lim olsang peshqadam bo'lasan, har vaqtiki. Xo'p, keyingisi kullu shay'in halikun illa wajhahu keltirilyapti, mana har bir narsa halok bo'lguvchidir magar uning yuzigina, undan mustasno illa. Keyingisi, ya'ni illa bu yerda nazarda tutilyapti. قصر الحارسان اما الاول فترك الباب واما الثاني فنام. ikkita qo'riqchi kamchilikka yo'l qo'ydi, beparvo bo'ldi, ammo birinchisi eshikni tashlab ketdi, ammo ikkinchisi esa uxlab qoldi. Mana ikkita qo'riqchi bir-biriga ishonib qolib, ikkalovi ham kamchilikka yo'l qo'ydi. Xo'p, keyingisi yahduru, bu yerda amma nazarda tutilyapti, ammo degani tushunarli. Xo'p, yahduru sa'idun imma g'adan va imma ba'da g'adin. Sa'id yoki ertaga keladi va yoki ertadan keyin, ya'ni indinga keladi. Mana bu yerda imma yoki imma, mana bularni yodlab olamiz. Qodimal hujjaju hatta al-mushadu, hojilar kelishdi, hatto piyodalar ham kelishdi. Mana bu yerda hattoki degani ka'annaka kunta ma'ana, go'yoki sen biz bilan birga bo'lgandek. Mana bu yerda ka'anna tushunarli. Keyingisi la'alla al-jawwa ya'tadilu, balki ob-havo o'rtacha bo'lar. Xo'p, keyingisi yoki shoyatki 5-inchisi mana oxirgi va humasiyatun, beshtalik mana. Ka'innama albatta, annama albatta, lakinna lekin, nahu innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Mana albatta menga vahiy qilindiki, albatta sizning ilohingiz bitta iloh. Mana bu yerda innama annama mabni, beshta harf ishtirok etyapti. Keyingisi yusufu g'oniyun lakinnahu bakhilun, yusuf boydir lekin u qizg'anchiq, baxildir. Bu yerda mana lakinna l k n n endi bu yerda ikkitaga hisoblanadi, bu yerda ham. Xo'p, keyingisi va amma al af'alu, ani endi aytayaptilarki, ya'ni yuqoridagi harflarning barchasini senga aytib o'tdim deyaptilar. Endi hammasini aytmasalar ham asosiysini aytib o'tdilar. Bittali, ikkitali, uchtali, to'rtali, beshtali harflar bor, ya'ni arab alifbosiga ishtirok etgan harflar bor, bular shuning uchun besh qismga bo'linadi dedilar. Ani endi harflarning barchasi mabni ekan, ani endi fe'lni bizga tushuntirib beradilar. Va ammal af'alu, ammo fe'llarga kelsak, fil madi, mozi o'tgan zamon fe'li, val amru buyruq fe'li, minha mabni, ya'ni ikkalovi ham mabniydir, qotib qolgan. Al avvalu ala al fathi, birinchisi fathaga mabni, masalan o'tgan zamonni nazarda tutyaptilar. Al-madi kataba, yozdi, to'g'rimi? Yozdi. Fathaga mabni. Va sani, ikkinchisi ala sukuni, sukunga mabni. Uktuba, yoz, bini sukuni bilan aytyapman. Val mudari'u mu'rabun illa iza ittasalat bihi nunu tawkidi aw nunu inasi. Muzari ham mu'rab deyaptilar, lekin deyaptilar shunaqa o'rni borki, agar unga nunu ta'kid yoki muannaslik nuni yopishib kelsa, unda u mabniga aylanib qoladi deyaptilar. Bu nunu ta'kid nima, nunul inas nimaligini hozir chalg'imaymiz. Asosiysi muzorida muzorini hammasi ham murob emas ekan, mabni bor ekan. Nunu ta'kid agar qo'shilib kelsa yoki muannaslik nuni qo'shilib kelsa, u mabniga aylanib qolar ekan. Buni o'z o'rnida inshaalloh o'rni kelsa aytib o'tamiz. Va ammal asma'u, ana endi ismga o'tdilar, harfni tushuntirdilar, harfni barchasi mabni dedilar, fe'llarni moziyi ya'ni o'tgan zamon fe'li va buyrug'i ham mabni dedilar, muzorida faqat mu'rob dedilar, ikkita o'rnida mabni bor dedilar, to'g'rimi? Nunu ta'kid, nunu inasni u hozir aytsak bu vaqtimiz cho'zilib ketib qoladi, o'zimizda aytamiz inshaalloh. Va ammal asma'u, ismlarga kelsak, fa kulluha mu'rabatun, barchasi mu'rob, illo lekin mustasno, illo lekin alfazun mahsuratun yusamma ba'daha bil dama'ir va ba'daha bil asma'il mafsulati va ba'daha bi asma'il isharati va ba'daha asma'ish sharti, lekin mana shu ismlarning orasida deyaptilar cheklangan lafzlar bor, ularni ba'zisini zamirlar deymiz. Ya'ni aytadilarki ismlarning hammasi mu'rob, lekin orasida mabniylari ham bor deyaptilar. Aldanib qolmang, hammasi mabni deb. To'g'ri, harfni hammasini mabni deyaverasiz, lekin ismda unday demang demoqchilar. Uni orasida mabniysi ham bor, mu'robi ham bor.
tushunarliha va yusamma ba'daha mana ayrimini zamirlar deymiz ayrimini ismi mafsulalar deymiz mana ayrimini ismi ishoralar deymiz ayrimini esa ismi shartlar deymiz bularni inshaalloh tushuntirishga harakat qilamiz zamir nima mafsula nima ismi ishora nima ismi shart nima xo'p mana amma domairu fa hiya amma domairu rani usul bilan bo'ladi shuning uchun siz PDF holatiga qarab qo'ying bu word shakliga o'girilgan ya'ni qo'lda yozib chiqilgan shunda xato bo'lishi mumkin amma domairu fa hiya amma zamirlarga kelsak ular ana nahvu Xo'p, ana bu yerda bo'lish kerak. Nahvu masalan ana men degani. Xo'p, zamirlar nima degan savolga aytasizki, men u masalan o'zbek tilidan tushuntiring oson bo'lish uchun ana men, anta sen, huwa u degan. Men, sen, u, senga, menga, bizga degandagi bor-ku. Men, u, sen, sizga degi siz, unga degi u. Mana shular arab tilida zamirlar deyiladi. Eslab qolamiz. Tushunarlimi? Xo'p, mana ana men degani. Birinchi shaxsga ana men. Buni ham zamir deymiz. Anta sen bu ikkinchi shaxsga. Huwa u uchinchi shaxsga. Tushunarli? Buni zamirlar deyiladi. O'zi ko'p emas bular. Antuma siz ikkingiz, antum sizlar, erkaklar bu. Eslab qolamiz. Antumni sizlar, ayollar. Yoningizda erkaklar tursa, antumni ishlatasiz sizlar deb. Agar yoningizda ayollar tursa, antumna qilib antumdan ishlatasiz sizlar deb. Huwa u bu yoningizda bir erkak kishi tursa yoki bir o'g'il bola tursa huwa u deys. Agar qiz bola tursa hiya u deys. Huma u ikkisi bu o'g'il bolaga ham qiz bolaga ham bir xil. Hum ular. Tushunarlimi? Antum antumna sizlar bo'ldi. Hum ular, hunna ular. Hum bu muzakkar, ya'ni o'g'il bolalarga nisbatan yoningizda O'g'il bolalar tursa hum ular deys, agar qiz bolalar tursa hunna ular deys. Iyaya menga, iyana bizga, mana iyaka senga, iyaki senga, bu ham iyakuma. Faqat iyaka bu muzakkar o'g'il bolaga nisbatan. Yoningizda ayol kishi tursa iyaki senga deb ki qilib ishlatasiz. Iyakuma siz ikkingizga, iyakum sizlarga, ko'p erkaklarga, iyakunna siz ayollarga, iyahu unga, iyaha unga ayol kishiga. Iyahu bu o'g'il bolaga, iyaha qilib cho'zilsa bu qiz bolaga bo'ladi. Tushunarlimi? Iyahuma u ikkisiga, iyahum ularga, iyahunna ularga. Bu faqat erkaklarga, bu ayollarga. Va tusamma hazihi domairu al-munfasilati. Xo'p, bu zamirlar munfasil deyiladi. Ya'ni alohida ajragan deyiladi. Xo'p. Mana buni olsak, bu yana ham oydinlashadi. Mana ana bu alohida turibdi. Alohida turgan zamir Buni alohida turgan zamirni arab tiliga aytsangiz addoma iril munfasilati deysiz. Ya'ni alohida turgan zamirlar deb aytasiz. Tushunarlimi? Xo'p, xullas ana, anta, antuma, antum, antunna huwa mana shular addoma iril munfasilati. Domirun munfasilun ajragan zamirlar deyiladi. Nega? Chunki alohida turibdi. Mana bu yerda mana zamirlar kelyapti. Bular ajragan emas, yopishib turibdi. Buni yopishgan zamirlar deyiladi. Domirun muttasilun deyiladi. Tushunarlimi? Mana buni alohida turibdi. Alohida zamir deysiz. Buni arab tilida domirun munfasilun deyiladi. Mana bu yerda yopishib turibdi. Buni arab tilida domirun muttasilun deysiz. Va mattasala bil fi'li fi nahw. Fe'lga yopishgani esa mana masalan deyaptilar. Katabtu mana men yozdim. Bularni albatta biz yodlab olishimiz kerak. Har bittasini. Bu go'yoki qolib bo'ladi. Qolgan fe'llarni ham qaraymizda shunga moslashtirib yuboramiz. Modomiki sahih bo'lsa. Masalan, kataba yozdi edi, to'g'rimi? Daxola kirdi. Kataba tu qilsam men yozdim bo'ladi. Ana endi men kirdim demoqchi bo'lsam daxola tu qilaman. Buni go'yoki qolib qilamizda qilib, keyin qolgan fe'llarni shunga moslashtirib aytib ketaveramiz. Kataba tu men yozdim, katabina biz yozdik, katabata sen yozding, katabati sen yozding bir ayol kishi. Katabda bu Sen yozing bir erkak kishi. Katabna biz yozdik ayollar, erkaklar bir xil. Katabtu biz men yozdim, ayol kishi, erkak kishi bir xil. Katabtuma siz ikkingiz, ayollar, erkaklar bir xil yozdingiz. Katabtum sizlar erkaklar yozdinglar. Bu erkaklarga nisbatan. Katabatunna sizlar ayollar yozdinglar. Katabtunna bo'ladi. Kataba u yozdi. Katabat u yozdi bir ayol. Kataba erkak kishi yozdi. Kataba mana bu yerda ikki erkak kishi yozdi. Katabata qilsak ikki ayol kishi yozdi bo'ladi. Katabu ko'p erkaklar yozdilar, katabana bo'ladi. Katabana
ko'p ayollar yozdilar. Mana buni muttasil zamir deyiladi. Tushunali? Xo'p, ya'ni yopishgan zamirlar. Men, biz mana. Men yozdim-da mana aytdim-ku, men, sen, u, siz, mana shularni arab tilida zamirlar deyiladi. Bo'ldi. Keyingisi va mattasala bil fi'li aw bil ismi fi nahw. Ana endi fe'lga, ismga yopishib turgan zamirlar, masalan, mana allamani kitobi, menga kitobim o'rgatdi. Allamani degi yi mana, menga degani. Bu fe'lga yopishtiribdi kitobi. Bu esa ismga yopishtiribdi. Mening kitobim. Kitabun masalan kitob bo'ladi, kitobi qilsam mening kitobim bo'ladi. Mana bu yerda men degan lafzni, so'zni ishlatyapman. Men nima edi arab tilida? Zamir bo'ldi. Allamana kitabuna. Bizga kitobimiz o'rgatdi. Allamana mana na bizga degani. Kitabuna kitobimiz, bizni kitobimiz mana. Na. Buni muttasil yopishgan zamirlar deyiladi. Bularni albatta eslab qolamiz chunki inshaalloh tarkib qilsak bu juda kerak bo'ladi. Allamaka kitabuka. Xo'p, bu yerda menga kitobim o'rgatdi. Bu yerda bizga kitobimiz o'rgatdi. Bu yerda senga kitobing o'rgatdi. Allamaki kitabuki senga kitobing o'rgatdi. Mana. Allamaki bu ayol kishiga nisbatan ki bo'ladi. Ka bu erkak kishiga nisbatan. Allamakuma kitabukuma ikki kitobingiz bizga o'rgatdi. Biz ikkimizga yo'q. Siz ikkingizga. Siz ikkingizga ikki kitobingiz o'rgatdi. Allamakum kitabukum sizlarga o'rgatdi kitabukum sizlarning kitobingiz. Allamakunna kitabukunna sizlarga, ya'ni siz ayollarga o'rgatdi kitabukunna sizlarning kitobingiz. Allamahu kitabahu kitabuhu bo'lish kerak, kitabin tepasi u bo'ladi, to'g'rilab olamiz. Kitabuhu. Shunda kitabuhu bo'ladi shu. Mana uning kitobi allamahu unga o'rgatdi. Allamaha kitabuha u ayol kishiga uni kitobi o'rgatdi. Allamahuma kitabuhuma u ikkisiga ikkisini kitobi o'rgatdi. Allamahum kitabuhum ularga kitoblari o'rgatdi. Allamahunna kitabuhunna ularga kitoblari o'rgatdi. Xo'p, va tusamma hazihi bid-damairil muttasilati. Mana bularni muttasil zamirlar deyiladi. Ya'ni yopishgan zamirlar. Mana allamani de i, kitobi de i, allamana degan na bu yerda yopishib turibdi. Lekin mana bu yerda alohida turibdi mana. Qani? Nahnu bo'lib. Bormi nahnu bu yerda? Nahnu bo'lish kerak biz degani. Nahnu biz degani ana mana. Lekin yopishib turgan holatda esa menga. Mana bu yerda mana bunday holatda bo'ladi. Men yozdim-da mana bunday bo'ladi. Katabatu bu fe'llarni o'rganganda ansoro bo'ladi. Xo'p. Bularni muttasil zamirlar deyiladi, bularni munfassil zamirlar deyiladi. Keyingisi. Wa amma al-asma'ul mafsulatu fa minha. Ismi mafsulga kelsak, ular mana quyidagilar. Allazi, allati, allazani, allatani, allazin, allatani, allati man. Allazi shunday kishiki, shunday ayolki, shunday ikki erkak kishiki, shunday ikki ayol kishiki, shunday erkaklarki, shunday ayollarki mana. Buni ismi mafsullar deyiladi, ya'ni bog'langan isimlar. Nimaga bog'lanadi desa, keyingi o'zidan keyin kelayotgan jumla bor-ku, shunga bog'lanadi. Asosiysi shuni ismi mafsullar deymiz, o'z o'rniga kelganda yana batafsil tushuntirib o'tamiz inshaalloh. Va amma mana va amma asma'ul isharati fa minha ismi isharlarga kelsak ular quyidagilar. Haza bu erkak kishiga nisbatan, hazihi bu ham bu ayol kishiga nisbatan, hazani ikki erkak bu degani, hatani ikki ayol bu, haulai bu ko'plar bular. Masalan ikki kishi demoqchi bo'lsak hazani rajulani bu ikki erkak kishi deb ishlatamiz. Agar bir kishi bo'lsa haza rajulun bu bitta erkak kishi bo'ladi. Buni ismi isharlar chunki ko'rsatilyapti-da. Ya'ni bu deb ko'rsatasiz. Haza bu seni dilingni og'ritgan kim deb so'rasa, bu deb ko'rsatasiz. Haza ko'rsatyapsizmi? Demak, buni arab tilida ismu isharati deb ketasiz. Tushunali? Tarkib qilayotganda shunaqa bo'ladi.
زال هذا اسم إشارة مبني على السكون ديلاد من السكون مبني. وأما أسماء الشرط فمنها أما اسم شرط لي كرسي أولا رقوي ديلاد من ما مهما من كميكي ما نميكي مهما خانا خرقة جونكي قنجليك متى قجون أيانا قجونكي أين قيردكي أن بهم قندي حيثما قيس أورندكي كيفما قندي بولسا أيو قيسكي بولارن معناسنا بس جملة قلب جاب قلب مثال قلب كيلترديك يعني هم چونالي بولشو اچون خب من يطلب يجيده من يطلب يجيده خب كم طلب قلسة طابده ما تحصل في الصغر ينفعك في الكبري ياشلكتا نمان قولك كرتسن ديبتلر كتب بولغنين نمان فات كورسن كينجس متى يسنح باطنك يسنح ظاهرك قاچان اچكي كورنشين صالح بولسا يعني قاچان اچكي كورنشين اصلاح بولسا اسكي كورنشين هم اصلاح بولده من متى قاچان أيان تسألني أجيبك خب قاچان سورسين أجيبك سينجي جواب برمان ديبتلر كينيسا أين يكون العمل آمنا أسكن إش خير ده خاطر جنبولسا من خير ده خاطر جنبولسا أسكن خاطر جنب يشي من بطن تنش يشي من أن يذهب صاحب المال يكرم مال صاحب خير جبار مثلا يكرم خدمت قلنا يكرم بولده حيثما تنزل تكرم خير جت سنجزل خدمت قلنا سزل كيفما تكون يكون قرينك قندي بولسين دوستين هم شنداي بولده خب بو يرد مؤلف أيون اسم شرطلرگا كرتيبدلر مبني ديموقچلارنى من ياخشى چۈشمەدىم شۇنىڭ ئۈچۈن أيون بو يردى وأما الاسم أسماء الشرط فمنها اسم شرطلردن منى دەپ ئاخىرقى أيون كيلتىرىپ ئۆتۈپدىلر ۋە باشىدا ھەم مبنىلەرنىڭ تۈرىگى اسم شرطلرنى كرتكەنلەر توغرىمى بۇنى ھەم مەنىمچە نەزەردە تۇتكەن بولسىلەر كېرەك والله أعلم لېكىن مەن المعجم المفصل في الإعراب ديان كتابته شو أيو نقدر دم بو ويرد أيتليابتك بو أيو مراب ديليت يعني آخر أزجر ده ديليت من أبونج مثال أيو رجل يسبح في التيار يغرق قيس كش أقم دسوسة شو كده من أبو يرد أيو مرفوع بولیب کلیت مبتدا بولیگانه چون این اند بولارنه چونش قیم بولیگانه چون عادی صدر قلب ایتای ایو من بویرد او بولیب ترد تورم بویرد من ایه ا بولیب ترد بویرد از ایی بول ای بولیب ترد دیمک بو مبنی مس مورا تورم ای کتاب تقرا تستفید قیس کتاب نوخسین فایده لسن شعر ای شاعرین تحفظ احفظ شاعرین قیس شعر نوخسین یاد لسن احفظ من هم یاد لیمن چنالی من بو یرد ایو ایه ایی اسم شرط داره لیکن بو یرد مورب بولیب کلیت بو معلوماتنا المعجم المفصل فی الاعراب دن آلدم خب تمرین مشق هل یعرب شیئ من الحروف خب بو یرد ایتیت دلر کی حرف لردن بران نرسه بر اعراب لندم دیت دلر یعنی حرف لر مورب ما دیت دلر سزایت است لا یعرب شیئ من الحروف فالحروف كلها مبنیتون حرفلردن بران نرس اعراب لنمیده فالحروف حرفلردن کلها برچسه مبنیون مبنی در دیسیز چونکه یقارده ایتدلر تورمه و من المبنی جمیع الحروفی دیدلر کینگیسه ما المبنی من الافعال و ما المعرب منها فیلردن قیسی بر مبنی قیسی بر معرب دیدلر ایتسیز المبنی من الافعال هو الامر فیلردن مبنی هو الامر او امردر و الماضی و ماضیدر منها وأما المعرب منها فهو الفعل المضارع أما معرب إسه وش في اللارين أرستان إيرابلنا ديان يعني آخر أزجر ديانه ومضارع فيه لدر إلا لكن أرن بار مبني بولا ديان إذا اتصلت به نون التوكيد أو نون إناسي دب جواب بيرس أجل أنه نون التوكيد نون إناس ما ناسك نون كرسة أنده أو مبني بولا دي قلنا أولار ده معرب بول كتير جناليه
Hopkingiz. Mallazi araftahu min al-asma'il mabniyati. Mabni ismlardan qaysilarini bilding? Ya'ni ismlarning hammasi ham mu'rob emas, hammasi ham mabni emas, to'g'rimi? Ismlarning orasidan mabniylari bor. Mana shu mabniylarga qaysi birlar kiradi? Siz aytasiz, ad-domairu zamirlar, al-asma'ul mafsulatu ismi mafsulalar, asma'ul isharati ismi ishoralar, asma'ul sharti shart ismlari deb javob berasan. Xo'p. Kenge bayyini domaira wal asma' al mafsulata wa asma' al isharati wa asma' al sharti allati fi hadhihi al ibarati bo'ladi. Xo'p. Zamirlarni va ismi mafsullarni va ismi shartlarni va ismi isharalarni va ismi shartlarni ushbu iboralardan bizga ochiq ravshan qilib ber. Ya'ni mana bu yerda kelyapti, iboralar kelyapti deyaptilar. Mana shularning orasidan bizga zamirlarni, ismi mafsullarni, ismi ishoralarni, ismi shartlarni topib aytib ber deyaptilar. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qodir. Uning qo'lida mulk bo'lgan zot barokatli bo'ldi. Wa huwa ala kulli shay'in qodir va u har narsaga qodir, qodirdir. Mana allazi shundayki, nima bu? Ismi zamirmi? Yo, ismi mafsula. Biyadihi, uning, uni ishlatdim, to'g'rimi? Demak, bu zamir. Tushunali? Va huwa, huwa u. Bu nima? Zamir. Keyingisi, man talabal ala sahira, sahira layaliya. Kim oliylikni talab qilsa, kechalar bedor bo'lsin. Bedor bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, bu yerda mana ismi shart deyiladi buni. Man. Nega? Chunki oliylikni talab qilsa, mana shart bo'lyapti, shart qo'yilyapti. Oliylikni talab qilsa, talab qilishni, ya'ni oliylikni talab qilayotgan ekan, kechalari, uni sharti kechalari bedor bo'lishi kerak. Shuning uchun buni ismi shart deyilyapti. Tushuntira oldimmi? Inshaalloh. Kechalari bedor bo'lsa, ya'ni kechalarni bedor bo'lsa, bo'lish sharti bilan deyaptilar. Kechalari bedor bo'lsa, shunda u oliylikni talab qiladi. Ya'ni man talabal ola kim oliylikni talab qilsa, kimiki agarki mana shunday ma'nolar bo'lsa, siz ismi shart deysiz. Man talabal ola kim oliylikni talab qilsa, sahirol layali. Kechalari bedor bo'ladi. Tushunali? Xo'p, ilmuka va adabuka humal khissatani latani tasudu bihima. Ilmuka sening ilming, ka mana sening buni zamirlar va adabuka va sening odobing mana sen deb ishlatyapman. Demak, ka zamir. Qanaqa zamir bu? Munfassilmi, muttasilmi? Munfassil alohida turgan edi, to'g'rimi? Mana munfassil alohida turibdi. Bu yerda yopishtiribdi, buni muttasil deymiz. Huma u ikkisi mana alohida turibdi. Huma buni munfassil deymiz. Alohida turgan zamir deymiz. Xislatani, xislat ikki xislat. Allatani shunday ikki xislatki tasudu bihima. Mana shu ikkisi bilan sharafli bo'lasan. Mana ismi mafsula deyildi. Bog'langan ism, o'zidan keyingi jumlaga mana silasiga bog'langan ism deyiladi. Man aytsam ilming va odobing u ikki xislatki, shunday xislatki desam aytasiz. Qanday xislat? To'g'ri, shunday xislatki bu yog'ini ham bog'lab yuboring deysiz. Bizga tushuntirib yuboring, bog'lab yuboring mana shu shunday narsani deysiz. Shunda man ismi mafsulani, ya'ni bog'langan ismni shunda tasudu bihima, mana shu ikkisi bilan yetakchi, sharafli bo'lasan desam, shunda siz ha, tushundim deysiz. Tushunali? Mana bog'langan ism. Allatani ismi mafsuli deyiladi. Bular ko'p emas. Qoidani masalan tushunish qiyin bo'lsa, o'zini yodlab olamiz hozircha, keyin bularni ismi mafsuli deyib ketaveramiz, keyin sekin-sekin o'rganib olamiz inshaalloh. Keyingisi al-ummahatu mudabbiratul manazili. Xo'p, al-ummahatu onalar. Mana bu yerda esdan chiqdi bihima. Bu u ikkisi bilan. Mana u ikkisi. U deyapman. Demak, buni zamir deymiz. Qanday zamir? Biga yopishib turibdi. Muttasil yopishgan zamir deymiz. Bi bu yerda mabni, to'g'rimi? Bilan degani. Xo'p, al-ummahatu onalar mudabbiratul manazili. Xonadonlarning boshqaruvchilari. Va hunna va ular nizomul usri. Bu yerda usoriy bo'lish kerak. Hozi qaraychi. Ha, usoriy ekan. Seni asl bilan aytamiz-a, bu yerda sukun bo'lib qoladi. Va ular oilaning nizomidir. Mana hunna ular degani. Nima edi bu? Ism mafsulan, ism ishoram nima?
zamirlar ular deyapman-ku. To'g'rimi? Demak, qanaqa zamir bu? Munfasilmi, muttasilmi? Yopishganmi, alohida turganmi? Alohida turibdi. Mana bunga yopishib turmayapti-ku. Va alayhinnal i'timadu fi tahzibil atfali va ularga suyaniladi fi tahzibil atfali bolalarni tarbiya qilishlikda. Alayhinna ularga, mana ular alayga. Bu yerda yopishtiribdi. Qanday zamir? Muttasil zamir. Xo'p, fi mana harf, nechta harf ishtirok etyapti? 2ta. Qotib qolgan bu ham. Fa iza hasunat tarbiyatu haula'i hasunat tarbiyatul abana'i iz kayfa ma yakunu al murabbi يكون المربى خب بنتي بس ما نبوه خب فإذا وقتان كي أنا شو لرنين تربية سجوزل بولسة يعني ما نشوا أنا لرنين عذاب تربية سجوزل بولسة شندة بالا لرنين هم تربية سجوزل بولد نمان كتش كيرك خب إذا كيف ما يكون المربى تربية بروش قنداي بولسة يكون المربى تربية أولياتك أدمم خود شندة بولد to'g'rimi? Siz qanday bo'lsangiz, tarbiya berayotgan insoningiz ham shunday bo'ladi. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat. Xatolar bo'lsa mendan, to'g'ri bo'lsa Allohdan. Wallohu a'lamu bis-sawob.